Assalomu alaykum birodar azizlar, ahli YouTube. Bizni mana shu podpischilar sizlarga bir qiziq bir ma'lumot, nihoyatda bir shuni bilib qo'yishingiz kerak. Kerakli ma'lumot desa ham bo'laveradi. Programma agar akkumulyator uzilsa, yo boshqa bo'lsa chiqib ketadimi? Yoki bo'lmasa programma o'zgarib ketadimi? Degan bir qiziq savol berildi. Hozir bir toshkanlik nima bir klientimiz keldi. Qanaqadir mashinasi akkumulyator o'lgan emish. O'lgandan keyin programmadan chiqib ketgan emish. Uni endi bir programmatorchiga programma qiladigan bir kishiga olib borganda, u o'sha endi qulplanib qolgan emish. Qanaqa qilib qulplash mumkin birinchidan? Programmadan qanday qilib chiqib ketishi mumkin? Buni iloji yo'q. Agar programmadan chiqib ketsa, u mashina endi yurmaydi undan, siljimaydi. Hech qanaqa iloji yo'q yurg'izish uchun. Programma agar bo'lmasa, haqiqatda dastur biz programma deb ruschaga aytamiz, o'zbekchasiga dastur. Dastur agar o'sha dastur orqali ishlaydi. Har bir nimaga o'sha dasturlab qo'yilgan joyi bor, o'sha zaslonka deymiz yo svetcha bo'lsa, hammasiga alohida tok boradi. O'shalarni programma orqali yetkazib beriladi, ishga tushadi buni. Endi mana misol olganda telefon agar batareyasi o'lsa, qaytadan zaryadga qilsangiz, demak u ishdan chiqadimi u? Programma, u ham programma orqali ishlaydi, nima ham? Telefon ham. To'g'rimi birodar azizlar? Hech qanaqa telefon programmadan chiqib ketmasligi, chiqib ketmagandek, bu ham hech qachon avtomobil kompyuterlari, EBU deymiz, EBU. Elektronni blok upravleniya, ya'ni dasturlab qo'yilgan o'sha nima hech qachon ishdan chiqmaydi. Ishdan chiqarish iloji yo'q. Qo'ysa 220 voltga yoki bo'lmasa 0-36 volt yoki bo'lmasa bir-birsiga qisqa to'qnashuvlar qilinsa, albatta qo'yadi. Ammo qayta yurmaydi o'sha. Birodar azizlar, shunaqangi bir nimalarga e'tibor beringlar. Demak, u haqiqiy kompyuterchi emas, qulplanib qopti desa. Qulplab qo'yibdi desa, u odam endi kompyuterchi emas. U qanaqadir o'sha bir qallob yoki bir nima bo'lishi mumkin. Ayib keling, har qanday qulplangan narsani ochib beramiz. Buzgan bo'lishi mumkin kompyuterni. EBU-ni. Noto'g'ri programma tashlasa, kompyuter qayta programmani qabul qilmaydigan bo'lib buziladi. Ammo qulplab qo'yishi buni iloji yo'q. Qulplab qo'yish iloji yo'q. Keragi ham yo'q uni qulplashni. Kimda kim agar shuni yo'lga solgan bo'lsa, o'zi biladi. Jem Turs haqiqatda qulplaydi. Jem Turs har bir programmasini donasi 40 dollardan. Bitta programma bo'lishi 40 dollar onlayn bo'ladi. 40 dollar pul tushirasiz, keyin u sizga programma bosadi. Bu bor haqiqatda, u qulplab qo'yishi. Bu haqiqatda qimmat programma. Buni sug'urib olmasligingiz uchun, ya'ni o'shani qayta ko'chirib olmasligingiz uchun ular qulplaydi. Oddiy programmalar hech qachon qulplanmaydi. Bu kerak ham yo'q, ehtiyoj ham yo'q. Demak, sizdan biz hech qachon bu befoyda, har xillarga, nimalarga, haliga aytdi, dedi degan gaplarga ishonmanglar. Demak, o'sha shop ustani oldiga siz olib bormang. Qulplanib qopti. Bu qaytadan bo'lmaydi deydigan ustani oldiga bormang. U usta emas. Yolg'onchi o'sha. Qulplash iloji ham yo'q ekan deb bir opodda aytdilar. Men videoni shuni ko'rsatayman. Yana kompyuter qayta uchinchi marta qayta aytishim, akkumulyator o'lsa hech qanaqangi qo'ymaydi. Hech nima bo'lmaydi. Agar Mercedeslarda S 600 boshqa bir nimalarda dutiy variantlarda bor. Akkumulyator o'lsa chiqib ketmasligi uchun qo'shimcha yana kichkina akkumulyator qo'yiladi. EBU'ni nimasini kompyuterlarni poddashka qilish uchun yana bitta qo'shimcha nimasi bor. Blok upravleniyani oldida. U alohida u. U boshqa klassdagi mashinalar. U bizdagilar eng oddiy, eng jaydari, eng oddiy nimalar. Bizga hojat ham yo'q o'shani misol uchun poddashka qilib turadigan akkumulyator qo'yishga. Nimaiki u keragi yo'q uni. Shundan ko'rib, jon birodar azizlar, har xil gaplarga ishonmanglar. Kerak emas. Mana biz programma qilyapmiz hozir. Gazga alohida, benzinga alohida bo'ladi. Gazga yurganda raniroq bo'lish kerak. Ya'ni nima? Tezroq chaqish kerak kontaktlar.
Nimaga benzinga esa o'rta miyonda nimasida normal holatda qolish kerak. Hozirgi benzinlarimiz sal sifati past, oktallari past. Shu sababli programma zarur. Qancha rani bo'lsa, qancha erta o'chirsa, gazga shuncha nima bo'lmaydi. Aliga yonishi tezlashadi, yaxshi bo'ladi. A benzinga uni hojati yo'q. Bergan ma'lumotlarim sizlarga yaxshi bo'lgan, endi yoqqan bo'lsa, o'sha like bo'lsangiz, boshqa bo'lsangiz deb o'tirmaymiz ham. Bu yaxshi nima uchun, nima qildi xolos, yaxshilik uchun. Bizga hech nimani keragi yo'q. Qolgan ustalar ham ko'zingizni ochinglar. Qila olmadingizmi? Qila olmaymiz deyna, aybining tuvini bo'yniga olinglar. Mana biz hozir bolaga programma qilib beramiz, yoqsa minib ko'radi, haqiqatda mashinasi o'zgarsa pul beradi. O'zgarmasa pulli keragi yo'q. Gazda ham, benzinda ham. Benzinda yurganda charaqlash yo'qolish kerak. Benzin haqiqatan benzinda yurganda charaqlasa, klapanlar qo'yib ketadi, bu hammaga ma'lum. Aniq, benzinda, gazda har qancha rani bo'lsa charaqlamaydi. Yurish yaxshilashadi xolos. Mana bu klientimizga ham xudo xolasa shularni tavsiya qilib, qolgan klientlarga ham shuni tavsiya qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.